Prezident bo'lsangiz birinchi qiladigan ishingiz nima deydi? Mendan so'rang. Prezident bo'lsam birinchi bo'lib Karimov haykalini buzdiraman men. Javob mana esingizda tut. Agar qismatimda prezident bo'lishli bo'lsa birinchi qiladigan ishim Karimov haykalini buzdiraman. U haykal turishga arzidigan odam emas u odamlar. O'zing cho'rtsan u Bobur, tushundingmi? Sansan cho'rt. Kimni cho'rtdiyapsan sen? Xoin. O'shim chiqib ketgan bu efirdan. Men senga o'xshagan qulmasman, xo'pmi? Xalqqa yurtni dushmanlarini maqtaydigan. Chetdan gapiramanmi, qatdan gapiraman, nima demoqsan u gaping bilan? Yo nima, men chet eldan topish shuncha qiyinmi O'zbekistonning hukumati uchun? Qana yo'q qilsa bo'ladi, mana bunaqa sotqinlarni, xoinlarni. Prezident bo'ldingiz dedik, xalq uchun nima qilardingiz? Rahmat savolingiz uchun. G'ayrat Otaxonov, Karimov kimligini bilmasangiz bunaqa baho bermang. Oldin bilib oling Karimov kimligini. Yo, bormi nimadir? Nima deya olasiz masalan, Karimov davrida biz uchun yaxshi bo'lgan nima deya olasiz? Karimov kerak bo'lsa bizani